Qonniga buni qo'yib olsa ham bo'ladi keyin. Birinchi o'rim o'tlarni o'rib bo'lgandan keyin ikkinchi o'rim, uchinchi o'rimga buni qo'yamizda. Qo'yib o'rib ketursa bo'ladi bu ham yangi. Suvi turibdi mana. Mana shu yerdan qo'yib nima qilinadi? O'rniga, uni o'rniga buni qo'yadi. Xullas, kalar. Ishlaydi bu ham. Buni zapchaslari ham yangi turibdi hali.